Assalomu alaykum Instagram kuzatuvchilari. Mana bu o'tinimizni vassalik deydi bizda. Vassalikka ishlatsa ham bo'laveradi. Ha, yuklayapmiz. Hozir yarim bo'ldi, yana yuklanadi, xudo xolasa. Vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Hozir biz shu yerda o'zida 600 ming so'm sotyapmiz. Endi Andijon, Farg'ona, Qo'qon boshqa yerlarga endi yo'l kira qo'shiladi. Yo'l kira ham ja ko'p qo'shilmaydi. Mana hozir yarim bo'ldi. Hozir keyingi videoda mana balandligini ham ko'rsatamiz. Mana yuklab bo'ldi, xudo xolasa. Mana shu holatda bo'ladi. Agar klient pulimdan qo'shib beraman yana ozgina desa, yana balandroq yuklasa bo'ladi yana.